Aha, yo'q aka, u bitadigan narsa, aka. Bo'ldi, akajon, hisob. Aha, kelaverasiz, aka. Ho'p, bo'ldi, bo'ldi. Alo, assalomu alaykum, Xalq qabulxonasidan Haydarov Akbar. Aha, bo'ldi, ho'p, bo'ladi. Man hozir qabulimda odam bor edi, o'shani hal qilib olay, keyinroq telefonlashamiz. Ho'p, bo'pti, rahmat, sog' bo'ling. Aha, bo'pti, ho'p. Nima muammo bilan keldingiz? Assalomu alaykum, a? Og'zimga kim qiladi, mayerimga kim qiladi deb o'tiribman. Ha, shunaqa gaplarda ani o'zini o'zi kelib qolmaydi, bitta soppa yedi. Molda o'tiravermasdan chiqib eshikni oqtarish kerak. Aylanib ketdi. Somsani hurmati bor, ani qatiqni yo'qmi? Yeb billatdi. Ja bo'lmasa ikki bor. Solaverasiz, chiqqisi kelmasa. Nima, ani somsa yomon turdimi deyman, a? Yomon xohlayapman boru. Ha, shunaqa gaplarda. Mana qarang, anu buningiz nima kovlayapsiz? Ha? Basharingizga otdiki, ba xalq qabulxonasi. Ye. Voy молодец, voy aylanib ketdi, og'ziga olgan. Ha, nima qilasiz axlatni solib og'zingizga? Mana qarang. Ha? Basharingizga otdi beli. O'ziniki, o'ziniki halol. O'zim ham shokdaman eshitma yo'qligidan. Cho'chqaga o'xshab qolibman. Ha, o'zimiki deng, nima deysiz, boshliq? Ha, nimasi qilyapsiz? Anuni olgan bu nima bu endi? Ye biladi. Yo, anu garajiga choptirgisi keldimi? Voy biladi, plastikizni qarang.